Salom barcha barchaga, sizlar bilan birga istam va men bugun hamma fotograflarni qo'l qoldirib kelayotgan Adobe Lightroom programmasi haqida video kurs olishga qaror qildim. Ushbu video kursda siz Adobe Lightroomning plus minus taraflarini ko'rib chiqasiz. O'zim bilgan Adobe Lightroomni bor imkoniyatlari bilan tanishtirib o'taman. Agarda kimda qiziq bo'lsa, diqqat bilan kuzatib boring. Oldindan aytib o'tib ketaman, Adobe Lightroomning funksiyalarini men to'liq tushuntiramayman. Asosiy kerakli bo'lgan funksiyalarini sizlarga tushuntirib o'tib ketaman. Keraksiz bo'lgan funksiyalarni shunchaki ko'rsatib ketaman. Mani e'tiborimni tortgan narsa Adobe Lightroom nima degani? Lightroom so'zini inglizchadan tarjima qilganimizda yorug' xona degan ma'noni bildiradi. Ushbu sirli yorug' xonamizga nimalar bor? Adobe Lightroom nima uchun va kimlar uchun yaratilgan? Adobe Lightroom asosan fotograflar uchun maxsus ishlab chiqilgan dastur bo'lib, u bir vaqtni o'ziga bir nechta fayllar bilan ishlash, ya'ni rasmlar bilan ishlashga qulay va sifatli qilib ishlab berishga yordam beradi. Adobe Lightroomning birinchi plus tarafi, menga yoqqan tarafi, e'tiborimni tortgan jihati bu uning interfeysi. Adobe Lightroomning interfeysi juda sodda, qulay qilib yaratilgan, har bir nastroykalar guruhga olinib, bo'lib-bo'lib ko'rsatilgan. Adobe Lightroomning interfeysi odamni bir ko'rganda o'ziga mahliyo qiladi. Keyingi funksiyasi esa bu uning fayllar bilan ishlashi. Ishlash prinsipi juda ham tez. Siz rasmni o'sha faylni import qilib olganingizdan keyin, u sizga rasmni o'zgartirib yubormasdan, uni kopiyasini saqlab, nastroykasini tekstoy formatga saqlanib qilib qo'yadi. Bu deganiki, siz original faylni xohlasangiz ham buzib tashlay olmaysiz. Original xolal originaligicha turaveradi. Nastroykingiz esa отдельно папкада katalog sifatiga saqlanib qilib qo'yadi o'ziga. Bu sizga nima beradi? Bu sizga o'sha original faylingiz sizga arxiv bo'lib qoladi. Obrabotka qilgan rasmingiz esa Lightroomni o'zida turadi. Lightroomda obrabotka qilgan rasmingizni bemalol eksport qilib olib, kopiyasini qilishingiz mumkin. Buni yana bitta foydali jihati, sizni жёсткий diskizga, ya'ni qattiq diskizdan ko'p joy egallamaydi. Adobe Lightroomning yana bir qo'l qoldiradigan funksiyalardan biri bu uning bir necha rasm bilan bir vaqtni o'ziga ishlashi. Ya'ni siz bitta rasmni nastroyka qilib olib, 20 ta 30 ta rasmingizga presetni tashab chiqishingiz mumkin. Ya'ni saqlanib qilgan nastroykangizni tashab chiqishingiz mumkin. Bu vaqtni tejaydi va ishingizni sifatli qilib ko'rsatib beradi. Rasmlar bir-biridan farq qilmaydi. Bir vaqtni o'ziga katalog bilan ishlaydi. Ya'ni bitta rasm bilan emas. Hali kurs davomida sizlar bilan bu haqida to'liq batafsil ko'rib chiqamiz. Adobe Lightroomning minus tarafi, Adobe Lightroom dizayn qila olmaydi. Dizayn bilan ishlash uchun Adobe Photoshopdan foydalangan ma'qulroq. Yana bir minus tarafi, unda retush qilish juda ham qiyin. O'ylaymanki, bu kamchilik emas. Adobe Photoshop, Adobe Lightroom Adobe firmasiga tegishli bo'lgani uchun ular bir-biri bilan bemalol moslashib ishlab ketadi. Agar ushbu videoda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz.